Assalomu alaykum qadrdonlar. Bugun mana Zomin tumanida sotiladigan toyimiz bor ekan. Dilshodjon toylari. Mana shu rangi to'riq. Dilshodboy, endi qani ma'lumotlarni bering toyni. Toyni ma'lumoti bahorda 2 ga to'ladi, yoshi. Yoshidan boshlab. Aha, bahorda 2 ga to'ladi. Xo'p. 2 ga to'ladi. Bo'yi kecha uruvunda 1.53 santimetr chiqdi. 1.53 a? 1.53, ha. Mana boya oddiy santimetrda o'lchasa 1.55, 1.56 lar chiqar ekan, o'sha atrofda. Ha. Bunaqangi uruvunda o'lchadik. Zotichi? Zoti buni Ota-onasi? Otasi o'sha Pulya degan otimizni YouTube'ga chiqarib sotganman, o'sha Pulya degan. Pulyani bolasi. O'shani Pulyani bilamiz, juda yuvosh edi, juda chopqir ot edi. Qobil ham chopuvdi bir marta. Qobil ham chopdi. Ha. Savat Qobil ham 1-2 marta chopgan. 1.65 ga yaqin edi u ot ham. Ko'rganmiz u otni ham, yaxshi. O'shani bolasi, bel bolasida. Onasichi? Onasi shu o'zimizni shu eski zotlardan, shu Qorabayirda endi. Qorabayir, ha. O'zimizni biyalar nasldan. O'sha 40 yillik, 50 yillikdan oldin o'shalardan zotidan kelgan. O'zimizni misniy zot. Ha. So'raganlarga onasini tashlab berasiz videosini. Ha, ha, ha. Onasi ham shu yurtga uzoqroq ketib qoldi hozir. Onasini ham ko'rsataveramiz, otasini ham ko'rsataveramiz, otasining ham videolari bor. Ha, otasining ham videolari bor, ha. Jonivor zo'r ekan, orqa oldi kelishgan. Xudo xolasa kelajagi bor. Buni akalari ham chopib yurgan, ha, buni. Buni akalarini shu to'yligida sotaman ey. Ha. Bo'ladi. Lekin yaxshi pul, yaxshi pulga sotasiz, lekin klient shu yuradi. Shu turga kirganda uzog'i shu sotaman. Ha. O't qilayotganim yo'q. Bitta yurg'izib ko'rsating. Necha aylantirib kelaman. Oyoqlari sog'lom, xudo xolasa. Ha, hamma joyi sog'lom. Toy bilaklari mana. Yashasi hali lekin menga ham bo'lgani yo'q. Biz endi Lekin yuvosh ekan, ha, jonivor. Yuvosh, jonivor yuvosh. Endi o'rgatiladida. Bo'ladi, qaytaravering. Ha, jonivor. Bo'ladi. Tak, hamma ma'lumotlarni berdik. Qolganini telefon qilganda o'zingiz yana to'liq ma'lumotlarni berasiz. Telefon qilaveradi, aytaveramiz-ku. Ha, yana qolgan ma'lumotlar bo'lsa, nima anaqalari qolib ketgan bo'lsa, qanaqa ma'lumotlari bemalol. Ha, telefonda aytaveramiz. Telefon qilib qanday savol javob bo'ladi. Yeb ichishi, sog'lig'i hammasi joyida. Ha. Ha, mana yeyapti, zakonni hammasi. Ha. Ha, yaxshi. Barakasini bersin. Narxini necha pul qo'yasiz? Torting sal o'zingizga. Narxini. Narxini 3,5 ming dedim narxini, bilmasak endi kelishamiz-ku, bilmasam endi. 3,5 ming so'raysiz, kelishasiz xudo xolasa. Bo'ldi, mana kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilib so'ranglar. Toy zo'r. Rangi to'riq ekan, jonivor. Mana tetik, sog'lom, kelajagi bor. Endi shu Voha tomonlarga zo'r bo'ladi, bu shu Surxondaryo, Qashqadaryoga. Taraflarga tushadi-da bu endi. Orqa oldi bitta qilib ketaveradi. Oddiy taraflar bari katta o'tib ketdi. Ular kattaga o'tib ketganda. Ha, endi bu Voha Endi orqani xudo xolasa zo'r oti bo'ladi-da bu. Ha. Xudo xolasa. Bizda atrofda endi bu endi orqani oti bo'lib qoladi-da bu. Ha. Xudo xolasa endi bu hali endi 2 ga kirmagan bo'lsa, bemalol 4 yoshgacha o'sganda ham demak 1.65 atrofida bo'ladi. Bo'ladi endi. Ha, zo'r, zo'r, xudo xolasa. Barakasini bersin. Atrofida bo'ladi. Barakasini bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat aka.